Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men Charoz Rustamovna, nevrolog, epileptolog shifokoriman. 8 yillik tajribaga egaman. O'z faoliyatimni O'zbekiston tibbiyotidan tashqari butun Yevropa mamlakatlarida ham oshirib kelmoqdaman va hozirda ham aynan Yevropa professorlari bilan birgalikda faoliyat yuritib hamkorlik qilib kelmoqdaman. Hozir sizlarga xalq uchun dolzarb bo'lgan mavzu bosh og'riqlar to'g'risida gaplashamiz. Xalqimizda shunday odat borki, kimningdir agar boshi og'risa yoki boshi aylansa, darhol borib MRT yoki MCKT tekshiruviga borib tushishga shoshishadi. Lekin aslida bu sizning ham vaqtingizni, ham pulingizni, ham asabingizni yomonlashtirishi mumkin. Demak, har qanday holatda ham MRTda odatda bosh og'rig'ining sababi kelib chiqavermaydi. Chunki bosh og'rig'ining sababi MRTga bog'liq emas. Ko'pincha bu klinik tashxislashga hamda klinik bemorlar shikoyatlari hamda anamnezga bog'liq holatda qo'yiladi. Masalan, bosh og'rig'ining asosiy sabablari migren, zo'riqish bosh og'riqlari, klaster tipdagi bosh og'riqlari, aynan birlamchi bosh og'riqlari bo'lgani uchun bu bosh og'riqlari MRTda ko'rinmaydi. Agarda sizda kuchli bosh og'rig'i, bosh aylanishi, ko'z qaralashi kabi simptomlar bezovta qilayotgan bo'lsa, darhol MRTga qarab yugurmang. Aksincha, shifokor ko'rigiga keling va hech qanaqa analizlarsiz, hech qanaqa tekshiruvlarsiz kelganingizda shifokor sizni batafsil tekshirib, shikoyatlaringizga, anamnezlaringizga qarab tashxis qo'yadi va kerak bo'lsagina, ya'ni ko'rsatma bo'lsagina sizni MRT yoki boshqa MCKT tekshiruvlariga jo'natishi mumkin. Bosh og'riqlarini eng ko'p uchraydigan turi bu birlamchi bosh og'riqlar hisoblanadi. Ya'ni o'zi bosh og'riqlar ikkita katta gruppaga bo'linadi. Birinchisi birlamchi bosh og'riqlar, ikkinchisi ikkilamchi bosh og'riqlar. Birlamchi bosh og'riqlar bu nima degani? Birlamchi bosh og'riqlar bu faqatgina bosh miyani o'zini patologiyasi bilan bog'liq. Ya'ni bosh miyani o'ziga bog'liq bo'lgan o'zgarishlar. Ikkilamchi bosh og'riqlar esa bu qanaqadir kasallik natijasida, masalan, insultdan keyin ensefalit, meningit kabi har xil bosh miyani surunkali yallig'lanish kasalliklari, anemiya, kamqonlik darajalaridan keyingi har xil holatlardan keyin paydo bo'ladigan bosh og'riqlar bu ikkilamchi, ya'ni bosh miyani o'ziga bog'liq emas. Agar bosh miyani o'ziga bog'liq bo'lgan bosh og'riqlar esa birlamchi bosh og'riqlar. Mana shu bosh og'riqlar eng ko'p tarqalgan. Birlamchi bosh og'riqlarga kiradi, demak, eng ko'p 4 ta sanayman. Mana shu eng asosiy birlamchi bosh og'riqlarga kiradi. Birinchisi bu migren bosh og'riqlari, ya'ni xalqimizda eng ko'p foiz uchraydigan bosh og'rig'i bu migren va ikkinchi turi bosh og'rig'i bu zo'riqish bosh og'rig'i deymiz. Ilmiy atamada bu demak tenzor sefalgiya deb nomlanadi. Uchinchi bosh og'rig'imiz bu demak klaster sefalgiya, ya'ni o'ramlagan, tutamlagan bosh og'rig'i deyiladi. Buni asosiy simptomlari alohida to'xtalib o'taman keyinroq. Va to'rtinchisi bu paroksizmal gemikraniya tipdagi bosh og'riqlar hisoblanadi. Mana shu bosh og'riqlar eng ko'p uchraydi va bularning ichidan ham aynan migren degan kasallik ko'p uchraydi xalqimizda. Agarda sizda kuchli ravishda birdaniga boshlangan, to'satdan boshlangan kuchli og'riq bo'lsa, agarda sizda kuchli isitma, ya'ni temperatura ko'tarilgan bo'lsa, hamda qo'l oyog'ingiz to'satdan uvishib qolgan bo'lsa, hamda orada ishlamay qolgan bo'lsa ham va bundan tashqari qon bosimingiz juda yuqori bo'lgan holatlarda albatta shifokor ko'rigiga kelishingizni tavsiya qilamiz. Agarda bemorda ko'z qaralashi bo'lsa, quloq bitishi bo'lsa va bunga mos ravishda bosh yengil og'rishi, bosh aylanishi bilan kechsa, mana shu holatlarda ko'pincha bemorlar ko'zim xiralashyapti, oldin yaxshi ko'rgan degan ma'noda ko'pincha birinchi o'rinda oftalmologga murojaat qilishadi yokida quloq bitgan holatlarida lorga murojaat qilishlari mumkin. To'g'ri, albatta bu patologiyalarni ham demak inkor qilib qo'yish kerak, lekin ko'p holatlarda asosan quloq bitishi, agar quloq bitishi bilan birga kechadigan bosh og'riqlari yoki bosh aylanishlari yoki ko'z xiralashi bosh og'rig'i bilan birga ketma-ketlikda ketayotgan bo'lsa, albatta nevrolog ko'rigiga kelishingizni tavsiya qilamiz, chunki ko'z xiralashishi migrenning ma'lum bir simptomiga kiradi. Quloq bitish holatlari ham aynan migrenning kichkina bir simptomlariga kirishi mumkin. Shuning uchun agarda siz lor hamda oftalmolog ko'rigidan o'tganingizda hech qanaqa patologiya chiqmasa, hayron bo'lmang va albatta nevrolog ko'rigidan ham o'tishingizni so'raymiz. Ko'pincha yosh bolalarda bosh og'risa, ota-onalar
unchalik e'tibor berishmaydi. Sanda nima qiladi bosh og'riq, balki bahona qilib qilayotgandirsan, balki charchagandirsan. Ba'zi bir bolalar bo'ladi, o'smir yoshdagi bolalar bo'ladi, balki injiqlik qilayotgandirsan deyishadi, lekin aslida umuman bu narsa noto'g'ri narsa. Ota-onalar bu narsaga juda ham e'tibor beringlar, chunki bolalarda ham, o'smirlarda ham aynan bolalardagi migren degan kasallik bo'lishi mumkin. Migren shunchalik keng tarqalganki, aynan yosh bolalarda ham uchrashi mumkin va albatta nevrolog ko'rigiga olib borib, tashxislab, buni aniqlab olishingizni so'raymiz. Ko'pchilik xalqimizda shunaqa tushuncha bor. Bizda demak, agar kasallik belgilari yengil kechayotgan bo'lsa, bosh masalan oyiga 2-3 marta og'riydigan bo'lsa, yengil kechayotgan bo'lsa, ko'pincha o'zligi davolashga harakat qilishadi va og'riq qoldiruvchi dorilarni har bosh og'rig'ida ichib kelishadi. Lekin buni ham o'ziga yarasha zarar tomonlari bor. Ya'ni og'riq qoldiruvchilarni, demak, nojo'ya ta'sirlari. Qanchalik darajada og'riq qoldiruvchilarni ko'p ichganda, mana ko'pchilik xalqimizda ayollar yillab ichishadi. Yoki davolanishga sharoitlar bo'lmaydi, yokida uy ishlaridan ortishmaydi, sog'ligiga e'tibor berishmaydi. Natijada og'rig'i qolyapti-ku, mana dori ichdim-ku deb migrenni kuchaytirib yuborishadi va surunkali shaklga keltirib qo'yishadi. Bu natijasida doriga bog'liq bo'lgan bosh og'rig'i, ya'ni shunaqa kasallik bor, og'riq qoldiruvchilardan keyin kechadigan abuzus bosh og'riqlariga olib kelishi mumkin. Bu ko'pincha migren bosh og'riqlari bilan yonma-yon keladi. Ya'ni siz qanchalik ravishda og'riq qoldiruvchi ichsangiz ham birinchidan ta'sir qilmaydi va ikkinchidan migreningizni kuchaytirishi mumkin. Mana hozir yuqorida abuzus bosh og'riqlar deb sizlarga tushuntirdim. Abuzus bosh og'riqlar bu aynan og'riq qoldiruvchilardan keyingi bo'ladigan nojo'ya ta'sirli bosh og'riq turi hisoblanadi. Ya'ni bu o'z-o'zidan hosil bo'lib qolmaydi. Faqatgina siz qachonki, demak, haddan tashqari og'riq qoldiruvchilarni kuniga hattoki 5-10 marta ichadigan bemorlarimiz bor. Aynan mana shu bemorlar og'riq qoldirish uchun juda ham ko'p ichishadi va natijada tuzalmaydigan dorilarga bog'liq bo'lgan, ya'ni nojo'ya ta'sirli bosh og'rig'ini orttirib yuborishadi. Mana shu abuzus bosh og'riqlari bo'ladi. Xalqimizda shunaqa tushuncha bor, bu tarqalib ketgan. Aynan bo'ynimda osteoxondroz bor. O'zi osteoxondroz bu juda ham yengil holat. Bu deyarli 90-95% odamda osteoxondroz uchrashi mumkin. Ya'ni ko'pchiligimizda aynan osteoxondroz tufayli bosh aylanadi, bosh og'riydi, qanaqadir bilashka hosil bo'ladi deb o'ylashadi, lekin bu ham noto'g'ri tushuncha, chunki osteoxondrozdan hech qanaqa sanab o'tilgan yuqoridagi holatlar yuz bermaydi. Yuqorida aytganimdek, aynan 90-95% odamda osteoxondroz bor. Faqatgina uni kuchaytirib yubormang, grijaga aylantirib yubormang. Aynan bosh og'riq sabablarini men yuqorida ta'kidlab o'tdim, nimadan kelib chiqishini, hech qanaqa osteoxondrozga bog'liq emas. Hattoki vestibulyar buzilishlar ham, aynan bosh aylanishi bilan kechadigan vestibulyar buzilishlar ham osteoxondrozga bog'liqlik joyi yo'q. Agar inson MRTga tushganda, ya'ni toza chiqsa, lekin bemorda doimiy ravishda bosh og'riqlar to'xtamasa, birinchi o'rinda nevrolog qabuliga kelishingizni so'raymiz, chunki u zo'riqish bosh og'rig'i yokida migren turidagi bosh og'riqlari bo'lishi mumkin. Bunda sizda shifokor yaxshilab anamnezingizni tekshiradi, qachon boshlandi, qanaqa boshlandi, qo'shimcha qanaqa simptomlar kechdi, necha oydan beri ro'y beryapti, shikoyatlaringizga qo'shimcha ravishda yana qanaqa boshqa shikoyatlar borligiga qarab sizga klinik tashxis qo'yish mumkin. Ya'ni yuqorida sanab o'tilgan birlamchi bosh og'riqlaridan biri bo'lishi mumkin bu katta ehtimol bilan. Shuning uchun MRTda toza chiqsa, lekin boshingiz og'risa, hayron bo'lmang, bu tabiiy holat. Buni demak 50-50 masala sifatida qarashimiz mumkin. Ya'ni MRT odatda insonga deyarli kerak emas, agar bemorda hech qanaqa shikoyatlar bo'lmasa. Agar bemorda qanaqadir shikoyatlar, ya'ni bosh og'rig'i, bosh aylanishi, doimiy holsizlik uzoq vaqt davom etishi va qanaqadir qo'shimcha ravishda nevrologik buzilishlar ko'paysa, balki profilaktika maqsadida tushish mumkin. Lekin agar hech narsa bezovta qilmasa, profilaktik maqsadda tushishni keragi yo'q. Bizning YouTube sahifamizda mana shu bosh og'riq kabi dolzarb mavzular yana ham davom etadi. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun bizning sahifamizga obuna bo'ling, bildirishnoma tugmasini bosib qo'ying va shunda siz bizdagi bo'lgan yangi kontentlardan uzoqlashmasdan birinchi bo'lib ma'lumotlarni olasiz. Agarda sizda demak bosh og'riqlari, bosh aylanishlari, quloqda shovqin, yuqorida sanab o'tilgan belgilar va boshqa nevrologik kasalliklar sizni bezovta qilsa, meni konsultatsiyamga yozilishingiz mumkin. Bunda sizga Medikalka ilovasi yordam beradi va mana shu ilovadan meni bemalol topib, qabulga yozilib kelishingiz mumkin.